Yakında bir kızım 6. sınıfta çıkardı. Uzbekistan tarihi de dinarsa geçer. Yoldan beri oldum dinledi. Tarihi oldum. Yaşlıydı oku geldi eski düştü. O şey davrlar, mis davrı, ünlü oldun ki. Nimede? Neandertal, süyeler hakkında savallı bulundu. Sapiens, homo deus. Sal az gün oldu. Sizle bitti maruziyizde eşitkendim. Yer yaral yani yaş, odam aleyhisselam püşken ege. Gidetti 6.000, 12.000, 13.000 yıl atrafı da bugün iyi tahmin bulundu. İman bilişim bu içi oldu. Odamdan oldu. Yerde cinle yaşayan. Ula ko'p razolatga ketgandan keyin o'sha iblis farishta bo'lgan paytida uni boshchiligida lashkar tushirib qirib tashlangan. Qochganlar nima qolib ketganlari hozir endi yashab yurishibdi. Endi haligi 10 ming taxmin qilsak 10 ming yil bilan mana tarixlarda biz o'qigan topilgan suyak kallalari bir-biriga nima davri to'g'ri kelmayapti-da. Yoki mana shu bugungi bizga o'xshagan insonning odamlar salomdan tashqari yana jinlardan oldimmi, keyinmi, qanaqadir shunaqa bir hayot bo'lganmi, mavjudot bo'lganmi, shunaqa bo'lishi mumkinmi? Nimadir suyagidir yoki mana hozir bugungi kunda texnika rivojlangandan keyin ko'p narsalar isbotlanib, eski aytilgan gaplar noto'g'ri bo'lib chiqyapti. Yoki ilmiy asoslangan. Ilmiy asoslangandan keyin yoki o'sha ma'lumotlar ilmiy asoslangan narsalar noto'g'ri ma'lumot berilgan bo'lsa, noto'g'ri narsalar o'qigan bo'lib chiqyapmiz. Ya'ni ilmni usuli o'zgaryapti-da? O'zgaryapti. O'sha suyeda endi haqiqatda shu million yil oldimmi, million qanaqa bir ma'lumot bormi, qurg'ondami yo boshqami? Yo jinli odam shaklida bo'lganmi? Hozir bizani endi ko'zimizga ko'rinmaydi. Ha, oldin ko'rinadigan bo'lgan yoki o'shalarni suyegimi? Shu savol. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va sallatu ala rasulillah. Bu mavzu İslam fanlarida bad'ul xalq bilan taftish qilinadi. Bad'ul xalq degani xaloiqning yaratilishi. Tarix. Barcha tarix kitoblari bad'ul xalq bilan boshlanadi. Imom Buxoriyning ham Tarixul Kabir degan kitoblari bor. U ham bad'ul xalqdan boshlangan. Ibn Kasirning ham Al-Bidoya va Nihoya degan kitobi bor. U ham bad'ul xalq. Bad'ul xalq yaratilishning boshlanishi. Biz nimaga e'tiqod qilishimiz kerak va bizga e'tiqod jihatidan nima manfaatli? Ilm, asosiy ilm bor, keyin fuzuli ilm bor. Asosiy ilm uni o'rganib, biz hayotimizda halol harom masalasida, bordi keldi masalamizda, kunlik hayotimiz tarzida zaruriy bo'lgan ilmlar bor. Kuniga namoz o'qiymizmi? Namozni farzlari, vujubutlari bilishimiz kerak. Nima buzib qo'yadi, nima uni qoyim qiladi? Tahoratga kuniga ehtiyojimiz bormi bilishimiz kerak. Ramazon oyi keldimi? Ramazon oyida roza qanaqa tutiladi, farz nima? Bular zaruriy. Bulardan har kim o'zi so'raladi. Boshqa odam uni qilib qo'ysa, boshqadan soqit bo'lmaydi. Zaruriy bilimlar. Shariat asosan shu narsalarga urg'u beradi. Endi tarixda islom dunyoni ideologik jihatdan biz haq yo'ldamiz deb maydonga kelgan paytida Rimda, Fors, eski Vizantiya, butnik qadimgi ming yillik madaniyatlari boshini ko'tarib islomga qarashgan. Qattan chiqding degandik. Salla kimsanlar biz ming yillik tarixga egamiz, biz undoq, biz mundoq, bizda san'at, bizda falsafa degan. Shunda ulamolar chiqib ularni jag'ini ezib qo'ygan, ya'ni o'sha davrida. O'shalarni eng ko'p taftish qiladigan masalasi bad'ul xalq. Sizga o'tsiz berayotgan savollar odamlarni o'ylantirgan eskidan. Odam qachon paydo bo'lgan? Odamdan oldin odam bo'lganmi? Agar odamdan oldin odam bo'lgan bo'lsa, undan oldin ham odam bo'lganmi? Tasalsul nima degani? Bunga o'xshagan masalalarni hammasini yig'ib ulamolar aytadiki, oxirgi nuqtani Imom G'azoliy qo'yganlar 6-asrda. Imom G'azoliy aytganlarki, biz o'zimizni o'sha yuqorida aytganimizdek, o'zimizni doiramizdan tashqaridagi ilmlar bilan mashg'ul bo'lishimiz foydasiz degan. Masalan, odamdan oldin odam bo'lganmi degan tushuncha bizga foydasi yo'q. Aslida foydasi yo'q. Ilmiy jihatdan ham, tarixiy jihatdan ham, siyosiy jihatdan ham, ijtimoiy jihatdan ham, falsafiy jihatdan ham foydasi yo'q. Bo'lgan bo'lmaganligi o'shaning uchun tarixni zonli deydi. Farazi ehtimollar bor.
Lekin İslam aytadı ki yok, adamdan aldın adam bo'lmagan. Agar bo'lgan bo'lsa ham uni bizga keragi yo'q deydi. Masalan Ibn Taymiya aytadı ki adamdan aldın adam bo'lgan deydi. Ibn Taymiyada tasalsul aqidasi bor. Juda ko'p ulamolar Ibn Taymiyani shuning uchun tanqid qilishgan. Buni buzuq aqida deyiladi. Islomni ahli sunnaning aqidasi emas. Keyinchalik bu gaplari o'rtasida boshqa gaplar bor, lekin u gap qo'zg'amaslik. Hozir mana siz savol beryapsiz. Meni bilishimcha aytganingizdek atrofingizda kimlardir shunga o'xshagan gaplarni gapirishni boshlagani uchun bu mavzularni bilib qo'yish kerak. Bizga muhimi odamning yaratilish tarixi 10,000 yildan oshiqqa bormaydi. Bu hisob ma'nosida. Yer yuzini tarixi hech kimga ma'lum emas. Yer million milliard yil bo'lgan bo'lishi mumkin. Bugun fizikani yangi teoriyasi bor. Big Bang teoriyasi deydi. Katta portlash nazariyasi. Katta portlash nazariyasi dunyoga kelib, bu teoriya bu. Teoriya bilan aksiomani farqi bor, to'g'rimi? Aksioma isbot talab qilmaydigan formulaga aytiladi. Teoriya isbot talab qiladi. Lekin inkor qila olmasa maydonda turaveradi teoriya. Hozir Big Bang teoriya, lekin uni inkor qilisha olmayapti. Yo'q, bunaqa narsa bo'lmagan deya olmaydi. Chunki nazariyalar, fikrlar eng g'olib bo'lgan maydonda turibdi. U dunyoning borliqni paydo bo'lganligini 13.8 milliard yil bo'ldi deyapti. Bu fizika bilan hisoblayapti buni, ya'ni koinotni kengayib borishligini tezligini hisoblab buni orqaga aylantirsa 13.8 yoki 7 milliard yil oldin hamma narsa bitta bo'lgan, keyin katta portlash bilan paydo bo'lgan deydi. Bunda kvant nazariyalari bor, turli xil fizikani tushunchalari bor. Endi biologiya, fizika ateistlarni bugungi kundagi eng katta qurollaridan biri. Shu joyda bir narsani to'g'ri anglab olish kerak. Metafizik iymonga aloqador narsalar bor. Iymon keltirishimiz kerak bo'lgan metafizik tushunchalar bor. Masalan, qabr azobi. Buni fizik asosida, biologik jarayon asosida isbotlab bo'lmaydi. Nimaga? Boshqa olam u. Jannat. Iymon keltirishimiz kerak, metafizik olam u. Fizik olam emas, moddiy olam emas u. Ya'ni biz hozir yashayotgan olam emas u. Allohga iymon keltirish nima u? Metafizik, ya'ni uni moddaning qonuniyatlari bilan borib Allohni topish noto'g'ri, ya'ni Alloh modda emas. Endi ilm nima degani? Mana aytayapsiz, bu bor narsa. Ilm bugun isbot qilgan narsasini ertaga inkor qilaveradi, bugungi isbotidan xijolat qilmaydi. Ilm inkor ustiga qurilgan. Bu yo'q, bu yo'q, bu yo'q deb boradi, bor bo'lgandan keyin ha deb bor deb isbotlaydi. Qonunlarni ham shuning ustiga quradi. Oldin qonunni yo'q deydi, mana masalan, jinlar toifasi yo'q deydi, falon narsa yo'q deydi. Agar moddiy tomondan isbotlansa, bor ekan xato qilibmiz deyveradi. Atom parchalanmaydi deyishgan edi. Masalan, Yevropani olimlari, bizni musulmonlar parchalan degan, Jabir ibn Hayyon 1000 yil oldin aytgan. Zarra parchalanishligini va zarra parchalanganda uning tagidagi formulada butun dunyoni yo'q qilishi mumkin bo'lgan kuch bor degan. Atomga ishora qilgan. Jabir ibn Hayyon 1000 yil oldin. Einstein tug'ilib Einstein bo'lmagan. Einstein o'zidan oldingi nazariyalarni o'qib o'rganib, kelgan joydan davom ettirib atom parchalagan. Ya'ni nazariya bor. U dini, e'tiqodi, millati, irqidan qat'i nazar, nazariyalar kelib to'planib turibdi. O'shani yechib Einstein bo'ldi. Atom parchalandi. Atom parchalanguncha fizikaning qonunlari atom parchalanmaydi degan asosga qurilgan. Parchalanmaydi atom. Biz Xudoni topdik deyishgan ular. Ya'ni borliq atomda deyishgan edi. Bu parchalanmaydi deyishgan edi. Einstein parchalagandan keyin yer kechirasizlar, biz xijolat qilmaymiz, endi parchalanar ekan deb turishdi. Endi o'sha ilm bilan metafizik iymonga aloqador ilmni tomonga qo'yib bu ilmni o'ziga qo'yilgan, ya'ni fizik moddalarni o'ziga qo'yilgan qonunni metafizikaga qo'yib bo'lmaydi. Qachonki isbotlasang Allohga iymon keltiraman desa noto'g'ri. Ilmda qachon isbotlasang ishonaman desangiz to'g'ri. Lekin unda to'g'ri emas. Endi odam yaratilishligi odamdan oldin odam bo'lmagan. Alloh taolo insonni tuproqdan yaratdim dedi. Qur'oni Karim bizga
bu ma'noda, ya'ni eng kerakli ilmni aytdi. Odam turoqdan yaratdi. Ya'ni odamning moddasini aytdi Alloh taolo. Undan oldin boshqa narsadan yaratganda edi, uni aytardi. Odamdan oldin qanaqadir jonliq borligi haqida zikr yo'q. Jinlar toifasi to'g'risida ba'zi fikrlar bor, u ham bizga aslida kerak emas. Ma'noda, moddiy ma'noda kerak emas. Arxeologik topilmalarni asl mezoni yo'q. Sizga bitta suyagini ko'rsatib, million yil bo'ldi degan odam eng katta yolg'onchi odam. Buni ya'ni qonuniyatlari aniq fanlar ustiga qurilmagan. Ishoralariga, boshqa narsaga qaraydi. Buni qancha sharmanda bo'lganlari bor. Ne ishtasi? Mana biz hali bularda sapiens, homo deus, masalan, o'rtadagi o'rtaliq bor. O'rtaliq fasonlarni topdik biz deb bir anaqani olib kelishgan shaklda. Keyin ana endi topdik ateist, ya'ni evolyutsiya nazariyasi isbotlandi deyishgandan keyin kimdir uni isbotlagan, u eshakni suyagi bo'lib chiqqan. O'sha noto'g'ri. Ya'ni bu narsalar o'rtadagi zvino yo'q. O'sha zvinoni topganda edi hozirgacha. Bizni allaqachon bular aytardi, mana musulmonchilik xato deb. Islom aytadiki, yo'q. Odam mukarram. Odamga o'xshagan maxluq qanaqadir nimadandir ko'chirib yasamadi Alloh taolo uni. Tuproqdan yaratdi. Bor qildi. Jinlar toifasi bizdan oldin bo'lgan bo'lmaganligi, bo'lganligi to'g'risida fikrlar bor. Masalan, odamdan oldin jin toifasi yerga tushganligi. Jin toifasining ichida o'sha shayton o'shalarni eng katta ajdodi ekanligi, yer yuzida sajda qilmagan yeri qolmaganligi. Bu Isroilat hadislarda keladi. Bizda ko'pincha ilm haqida gap ketsa, ulamolarning gapiga quloq solmaslik uchun shayton ham olim bo'lgan deydi-yu. Shunaqa deyshapti-yu. Nima uchun desa, ilmga quloq solmaslik uchun bahona bu. Shaytonning olim bo'lganligi to'g'risida ochiq oydin rivoyat yo'q. Ya'ni odamdan fazilati ilm bilan bo'lmagan shaytonni. Shayton amalda g'ururga ketgan. Ilminga amal qilmasang, undoqida mundoqida deydi-yu. Yo'q, shayton ilmiga amal qilgan eng amalchi shayton bo'lgan. Yer yuzida sajda qilmagan yeri yo'q. Ibodat bilan ko'tarilgan uni darajasi. Lekin odamni yaratganda odamni ustidan kulgan. Shu loy nimaga yararkin degan, turpo degan, ustidan kulgan, kibr qilgan. Keyin sajda qil deganda Alloh taolo unga sajda qilmadi. Ilmi yetgani yo'q. Ilmsizlik qildi, johillik qildi. Qiyosda eng birinchi yaratilgan mahluqotlar ichida qiyos taqqoslagan mahluq shayton. Xato taqqosni shayton qilgan. Xalaqtani minnar va xalaqtahu min tin degan. Ana khayrun minhu degan. Men odamdan yaxshiman. Chunki meni olovdan yaratding, odamni loydan yaratding. Olov loydan yaxshi dedi taqqoslab ko'rganda. Lekin qiyos xato edi. Olov yaxshi emas loydan. Olov asl emas. Olov bir narsani aksi u. Energiyasi undan chiqib kelayotgan narsa, asl ushlab bo'lmaydi olovni. Lekin loy asl. Bu ma'noda loy afzal turadi. Loyga urug' tushsa ko'karadi. Undiradi, o'stiradi. Olovga nima tushsa kuydiradi, kul qiladi, yo'q qiladi. Loyda sokinlik bor. Sokin loy. Olovda hayajon bor. O'zini tuta olmasligi, otarchiligi bor, ya'ni bir joyda tura olmaydi u. Loy bir 20 xil ulamolar sanagan ustun turadi olovdan. Shayton xato qilgan edi, ilmsizlik qilgan edi. Yer yuzida adashgan toifalarning 99% 10.9% ilmsizlik, shaytoniy sifat bilan adashgan. Shaytonda ham ilm bor degan gapga mana hozirgi kunda aldanmaslik kerak birodarlar, shuni doim esinglarda turinglar. Ilm har doim yutadi. Har sohada. Rasululloh aytganlarki, "Al-ilmu izzud dunyo va sharaful oxira" deganlar. Ilm dunyoni izzati. Dunyoni moddiy fanlarini ham yaxshi o'rgansangiz, dunyoda eng quvvatli mamlakat davlat bo'lasiz. Oxiratda sharaf bo'ladi ilm. Shaytonning shaytonligi ibodatni ko'p qilganligidan, ibodatiga g'ururlangan u. Meni singari ibodat qilgan odam bo'lmagan degan, endi mahluqotlarning ichida uni singarisi yo'q. O'sha ibodat bilan ko'tarilib-ko'tarilib farishtalarning orasigacha borgan.
Alloh taolo uni la'natladi. O'shalarni avlodlari yer yuzida to odam jannatdan tushguncha yashagan degan fikrlar bor. Bor. Jin toifasiga iymon keltiramiz, lekin jin toifasining ichida kofirlardan tashqari musulmonlari ham bor. Ularda ham iymon taklifi bor. Demak, umumiy ma'noda shu. Endi bugun o'sha muammo bor siz aytayotgan. Maktablarda Darwin ta'limoti, evolyutsion nazariya bor hali ham. Buni o'rniga taqdim qiladigan, ya'ni to'la to'kis javob beradigan ta'limotni ishlab chiqaradigan mutaxassislarimiz balki bordir, taklif yo'q hali. Bor mavjud tizimni davom ettirilyapti-da. Buni darhol, ya'ni mutaxassislar, soha egalari, millatni g'amini o'ylagan, kelajakki dardini o'ylagan, avlodlarini kelajakda o'sishini o'ylagan mutasaddilar o'ylash kerak. Chunki ilm mana shu maktabdagi bolalarimizni to'g'ri yo'naltirish orqasidan keladi. Maktabga e'tibor bermagan millat qamoqxonaga pul saplaydi. O'tdan jinoyatchilar chiqadi. Maktabni yaxshi ta'minlash kerak. Hamma narsani maktabga tiqish kerak. Biz bugun ovqat yemasagan bolamizni o'qitishimiz kerak. I to'g'ri o'qitishimiz kerak. Darwin ta'limoti mutlaqo, ya'ni teoriya maqomidan ham tushib ketgan u. Ta'limotlar ichida eng razillaridan bittasi bu. Darwin ta'limoti. Masalan, Kant nazariyalari bor. Yevropani ustuni hisoblanadi. Kant nazariyasi Yevropani bugungi kundagi taraqqiyotining tagidagi. Islom taraqqiyotining tagida G'azoliy turgani singari, Yevropaning taraqqiyotining tagida Kant nazariyalar turadi. Kantni bilasizlar-da, masalan, a priori nazariyalari bor. Kantni bir olmon. Buni o'sha nazariyalar Darwin nazariyalaridan ancha ustun turadi. Biz o'zi aslida islom nazariyalarini olishimiz kerak. Odamlarda islom deganda yoniga terrorni qo'shavergani uchun islamofobiya vujudga kelib qolgan. Lekin bugungi kundagi islom sivilizatsiya markazi O'zbekistondagi bu islomga bo'lgan e'tibor din dushmanlarini tashvishga solgan. Ular o'shaning uchun imomlarini loylab haligi ikkinchi sort odamga aylantirishga harakat qilib, kim bo'lsa haqorat qilishga urinyapti. Chunki bu bilan, ya'ni islomiy ta'limotlarni to'g'ri yo'naltirish bilan tez fursatda butun dunyoga ko'rsata olamiz o'zimizni. Chunki bizni ajdodlarimiz shunaqa bo'lgan. Dunyoni lol qoldirgan. Bitta odam bilan gaplashsangiz, u faqat fiqhni bilmagan u. Tafsirni bilgan, fiqhni bilgan, tibbiyotni bilgan. Tibbiyot islom ulamolarining hobbisi bo'lgan. Birortasi o'tirib olib mutaxassislik sifatida o'rganmagan. Chunki islom ta'limotida shunaqa bor. Ilm ikki xil bo'ladi. Tib ilmi, badan ilmi, din ilmi, qalb ilmi degan. Birinchi yosh bolaga o'qitilgan bu. Tili chiqqanda tibbi bilgan. Chunki inson har qanaqa vaziyatda o'zini o'zi davolaydigan tabib bo'lmasa, faoliyat to'xtab qoladi. Shuning uchun hamma musulmonga tibbi o'rgatilgan. Endi yozganlarni ichida Ibn Sino kitob yozgan, tib qonunlari degan. Shuning uchun Ibn Sino mashhur. Ibn Sinodan ancha ustun atrofda odamlar bo'lgan. Mana bu nazariyalarni o'rnini to'ldirishimiz kerak. Bu Darwin nazariyasi. Bugun biz yangi davlatimizda endi 30 yil bo'ldi. Bu juda katta emas davlat uchun. Mustaqil davlatni yangi nazariyalari maktabda harakat bor qilish kerak. O'sha Darwin ta'limoti tarafkashlari ham borlik atrofimizda. Hozir o'sha Noah Harari deganni Sapiens degan kitobini tarjima qilib o'zbekchaga tarqatishyapti o'zbek segmentini ichiga. Sapiens o'sha Darwin ta'limotining tushunchalarini qo'llab-quvvatlovchi narsa. U faqat tagiga pul tikib qilishyapti. Mutlaqo ilmiy asosi yo'q kitob. Yozib qo'yibdi o'sha yerda bizning otalarimiz maymunlar deb. Otalarimiz maymunlar deb yozib qo'yibdi kitobda. Endi Sapiens kitobini yozgan Harari o'zi erkak kishi, eri bor. Erkak kishi, eri bor odam. Shuni kitobini o'zbekchaga tarjima qilib, ziyoli qatlamlarda tarqatishyapti. Ya'ni sun'iy PR qilishyapti. O'zbekistonda eng ko'p sotilgan kitob deb. Buni tarqatayotganlar o'sha hozirgi kunda nomini Nurbek Alimov deb qo'yib olgan troll.
xotinlarning nomini ham qo'yib yuborib yuradigan bola. Bir paytlar bahslashganmiz bular bilan. Juda yomon yigit profili bilan yurgan. Bularni jamoasi shunaqa odamlarki, axloq haqidagi gap, mana men Harariyni yaxshi kuzatganman-da. Axloq haqidagi normalar bor-ku, normativlar. Otangizga yaxshilik qilishingiz nimadan iborat? Axloqdan iborat. Onaga yaxshilik qilish nimadan iborat? Axloqdan iborat, to'g'rimi? Axloq normalarimizning hammasi moral tushunchalar deydi u. Harari. Nima degani moral tushuncha? Odamni to'qib olgan, o'zaro shuni kelishib olgan fikr, buni asosi yo'q deydi. Bundan nima kelib chiqadi? Erkak bilan erkak nikohlanishi ham moral tushuncha bo'lish kerak deydi ular. Men o'rtadagi ancha narsani tashab aytayapman. Bular etap kelib oxiri shuni aytadi. Shunaqa gaplar bor, eshitsangiz, ya'ni badaningiz titrab ketadi. Shu mana shu juda yomon yigit, o'sha Nurbek Alimovlar guvohligida o'zini onasi bilan er-xotinlik qilsa bo'ladimi desa, ona o'g'il rozi bo'lsa bo'laveradi degan. Yozuvlari, screenshotlari turibdi shularda. Agar biz o'zimizni, millatimizni, an'analarimizni, qadriyatlarimizni, bo'pti, demokratik davlatdamiz. Demokratik usullarda, qonunlarda o'zimizni nozik hissiyotlarimizni, axloqlarimizni qonun asosida himoya qilmasak, ya'ni himoya qanaqa ma'noda? O'rtaga maydonga chiqib ilmiy asoslarni qo'ymasak, bular harakat qilyapti. Ha, Yevropada yuribdi o'shamiz. Tarjima qilib tarqatyapti. Ichkarida odamlar buni haqqi gapiryapti, siyosiy narsalarni gapirib chiqyapti deb aldab, shunaqa narsalarni tiqishtiryapti. Juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Millatni tashvishi siz bilan bizni, o'zimizni tashvishimiz bo'lishi kerak. Hech kim ko'chadan kelib bizni himoya qilib bermaydi. Himoya qilib bermaydi. Yevropani havas qilayotganlar, Amerikani havas qilayotganlar, endi musofirchilikda juda ko'p birodarlarimiz yuribdi. Alloh taolo ularni o'zi muhofaza qilsin. Ko'p bu vatanga intiladi. Yevropa mana shu Harariylarni tushunchalari bilan shu darajaga keldikki, hozir maktabda jinsiy madaniyat degan narsa o'qitadi ularda. Eshitgansizlar ko'pchilik. Jinsiy madaniyat 9-10 yoshlik, 15-14 yoshlik bolalarga, qizlarga jinsiy madaniyatni o'rgatishadi. Sen o'g'il bolamisan, o'g'il bola bilan, ya'ni huquqing bor yashashga. Ota-onang qarshi chiqsa, 911ga telefon qilasan deydi. Bolaga shunaqa huquq, shunaqa erkinlik berishyapti. Bola erkin katta bo'lyapti. Amerika huquqlar diyori. Uni himoya qiladi. Shunda telefon qilsa, ota-onasini olib qo'yishadi bolani. O'g'lini musulmon holda tarbiya qilishlik ishonchini yo'qotib boryapti musulmonlar. Bizni yomonlayotganlar bor-u. Amerikada turib olib 3-4 so'm pul topib, men bilaman 3-4tasini. Juda ajoyib odamlar ham bor. Dini uchun tashvish qilayotganlar ham bor. Lekin musulmonlarni yomon ko'rayotgan o'sha odamlarning bolalari xavf ostida. 2-chi, 3-chi, 4-chi avloddan bular nima chiqishligini o'zi ham xavotir qilyapti. Mana shu tashvishlarni qilish kerak. Savol uchun alohida tashakkur. Mavzuni maktab ya'ni programmasi jiddiyatiga burish sababi jiddiy. O'sha kitoblarda mana o'g'ri savol beryapti. O'qiyapti-da, demak. O'qiydigan avlod. Internet bor hozir. Internetda ham chorni piar qilib tashalgan. Qattan Google'ni qidirsangiz, asosan Darwin ateistlar undoq bo'lgan, ateistlar bundoq bo'lgan. Asli yolg'on aksariyat. Ateizm tushunchasi uzoq tarixga ega emas. Ateizm tushunchasi 100 yil atrofidagi siyosiy bosim bilan paydo bo'lgan tushuncha. Haddan oshish oqibatida kelib chiqqan tushuncha. Ateizmni asosan shu Freydlar, Nietzschelar, Sigmund Freydlar ya'ni targ'ib qilgan. Shular boshlagan. Bularning nazariyasi shunaqa buzg'unchi gaplarni olib kelgan. Uni oqibati yaxshi emas lekin.